Man Bahromova Mahliyaman, 6-sinfda o'qiyman. Olmazor tumani 15-maktabda o'qiymiz. Mening ismim Bobojonova Inobat. Olmazor tumani 15 maktabda texnologiya fani o'qituvchisiman. 2 oy bo'ldi. Juda ham yoqadi menga. Bizga agar bilmasam, o'rgatib berishadi. Videolari ham bor. O'rganish oson, vazifalari ham qiziqarli. Mart oylarida Instagramda o'tirganimda Instagramdan test bor uz chiqib qoldi. O'shanga qizim uchun qiziqdimda. Birinchi sinf va oltinchi sinf qizim bor. O'sha oltinchi sinfimga ham, birinchi sinfga ham foydali bo'lsa kerak deb qiziqib, menga ma'qul bo'ldi. Matematikadan bo'luv, ayiruv va undan ham qiyinlari. Ichida o'sha to'lov ichida yana har xil anaqalar bor fanlardan: matematika, ingliz tili, prezident maktabiga tayyorlov kurslari bor ekan. Juda foydali mening uchun, menga juda yoqdi. Boshqa ota onalarga ham, farzandlariga tavsiya qilaman.